Voy, mana bu maxluqni ko'ryapsizlarmi, aka? Voy, dod yuboradi-ku bu mashinani ko'rib. Voy, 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 mana bu паутина larni qarang. Voy, nima deyapti bu mashina? Mana bunisini qarang, mana bunisini. Voy, мощный mashina ekan. Bitta diski yetishmayapti-da bunga, тонировка bilan. Voy, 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 100% chunki ichini ko'ring, buni ichini. Mana bu nima deyapti, akalar? Matiz bu 205 сиденье, Mercedes Benzki. Voy, mana bunisini qarang, mana bularni dod yuboradi-yu. Voy, mashalloh. Ey, ko'zlaringiz quvonib ketadi-yu bu mashinani ko'rib. Mana buni qarasangizchi, dahshatmi, мощный mi? Nima deyapti bu maxluq? Matiz bu, aka. Mana buni ko'ryapsizmi? Orqa сиденья larigacha Mercedes Benz qo'yilgan. Voy, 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 Spark bar, monitor. Mana buni qarang, 2002 yil, 100% краска sepilgan. Hozir nomerlarini bilan narxlarini aytaman. Narxi o'ziga, mana bu ketgan расход iga yarasha emas, ishonasizlarmi? Ko'ryapsizmi, aka? Nomeringizni ayta olasizmi? 99 165 64 64. Narxini 6000 deyaptilar akamizni. لاین بلای همش های آن آفین با هم فقط کار.